Hay, to'xtab tur. To'xtab turdi. Kremlar yuzni namlantiradi, oziqlantiradi va yoshartiradi va teringizga g'amxo'rlik qiladi. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Sizlar bilan yana Barber Saidjon. Mana qish oyi ham keldi. Muammoli yuzlar ko'payapti. Ko'p yuzlarda qurishlar, qo'llarda yorilishlar kuzatilyapti. Bunga faqat yechim Zulfizar kosmetikda. Men sizlarga hozir quruq yuzdan tortib yog'li yuzlargacha va ajinlarga qarshi maskalarni tanishtirib o'taman. Bular hozir Zulfizar kosmetikda Rossiya, Koreya, Yevropa mamlakatidagi barcha kremlar bor. Ulardan bittasi Tony Moly. Bu menga yangi mahsulot ekan, juda ham yoqdi. Bu nimaga qarshiligini bilasizmi? Bu yuzdagi mana bunaqa ajinlarga qarshi ekan. O'zim ham bir sinab ko'raman, sizga ham maslahat beraman. Keyin Dr. Rashel degan super hozir kremlarimiz, balzamlarimiz, ko'piklarimiz kelgan. Bu yuzni namlantiradi. Kun uzog'i yuzingizni oqartirib, namlantirib turadi va yuzdagi har xil bakteriyalarni, o'lik hujayralarni o'ldirib, yangi hujayra tiklanishiga sizga yordam beradi. Qolganlarimizni Zulfizar kosmetikdan kelsangizlar batafsil ma'lumot berishadi. Agar meni nomimdan kelsangizlar sizlarga 5% gacha super chegirma qilib berishadi. Sog' salomat bo'lingizlar. Ma'lumotlarim yoqqan bo'lsa, like va obuna tugmasini bosishni unutmangizlar. Sizlar bilan Barber Saidjon.